Assalomu alaykum. Man psixolog Nilfar Yusufovaman. E'tiboringizga maslahat. Xohlasangiz tafovul deb tushuning. Mabodo siz yoqtirgan insoningiz bilan urushib qoldingiz, yoki turmush o'rtog'ingiz bilan urushib qoldingiz, yarashishingiz juda ham qiyin bo'lmoqda. Qanday yarashishni bilmayapsiz. Bunaqa paytda qanday tafovulni yoki harakatni bajarsangiz, o'z-o'zidan yarashishingiz oson bo'ladi. Buning uchun mabodo sizda shu holat bo'ldi, siz juda ham bu narsadan qayg'urmoqdasiz, lekin siz o'sha turmush o'rtog'ingiz yoki yoqtirgan insoningizga qo'ng'iroq qilib uzr so'rashni unchalik xohlamayapsiz, yoki uning vaqti emas, yoki qo'rquvlar bor. Bu narsalarni yengish uchun oddiy uyda kechagina ishlatgan yoki bugungina ishlatgan qo'l salfetkalarini, o'sha matodan tikilgan chochuv, sochiq matolarni olib, yaxshilab yuvasiz. Yuganingizda niyat qilasiz. Man yoqtirgan insonim bilan urushib qoldim, to'siqlarni yuvib tashlamoqdaman. Man turmush o'rtog'im bilan urushib qoldim, ularni xafa qildim, ular ham meni xafa qildilar. Agar ular menda boshqa bir xayollarni ko'rgan bo'lsa, o'sha yomon xayollarni ham yuvib tashlamoqdaman deb niyat qilib, chiroyli qilib yuvib, tozalab, chayib, ilib qo'yasiz. Va sizda yoqimli uchrashuvlar uzoq kuttirmaydi. Sinalgan, xohlasangiz bajarib ko'ring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting, yaxshilar.